Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidan ozodlikka arz qilgan fermerlarning aytishlaricha, ular davlatga bug'doy topshirish kontraktatsiya shartnomasini bajargan bo'lsa-da, hokimlik rejadan ortgan bug'doyini ham o'rib olib ketmoqda. Fermerlarga ko'ra, militsiya xodimlari nazoratida o'rimga tushirilgan kombaynlar daladan so'nggi boshoqni o'rib olmaguncha chiqarilmayapti. Tuman hokimligi mulozimi shunday holatlar bo'lganini tasdiqlar ekan, gektar hosildorligi past bo'lgan fermerlarga nisbatan bu tadbir qo'llanilayotganini aytdi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Yangiyo'llik fermerlardan biri hokimlik tomonidan tazyiq bo'lishdan cho'chib ismi sir qolishini so'radi. Uning aytishicha, davlatga bug'doy topshirish kontraktatsiya shartnomasini qariyb 140% qilib bajargan bo'lsa-da, unga 1 kilo ham bug'doy qoldirilmagan. Bug'doy o'rim boshlanishi bilan har bir kombaynga ikkitadan organ xodim biriktirib qo'yildi. Masalan, kombayn mening dalamga kirib kelgandan to chiqib ketguncha ana shu xodimlar nazorat qilib turdi. Kombayn to'kkan bug'doyni topshirib kelyapmiz. Reja 130%dan ham oshdi, lekin o'rim to'xtatilmadi. Eng so'nggi boshoqni ham o'rib olib ketishdi. Menga 1 kilo ham bug'doy qoldirilmadi. Hokimlikdan mas'ul qilib qo'yilgan odamga arz qilsak hech gap emas. Davlat plandan ortiq bug'doyinga ortiqcha narx beradi deb ruxsat bermadi, deydi fermer. Uning aytishicha, bosh vazirning qaroriga ko'ra, gektar hisobiga ko'p yetishtirilgan bug'doyga davlat qo'shimcha haq beradi, lekin bu bozor narxidan past. Masalan, gektarga 41 ellik sentnerdan topshirsangiz, sizga davlat kilosiga 1320 so'mdan beradi. Lekin g'alla ko'paygan, hozirgi paytdagi bozor narxi 1500 so'm. Hisob-kitob qilib ko'rsam, hozir kilosiga 200 so'mdan yutqazyapman ekan. Bu qariyb 10 million so'm degani. Agar shu bug'doy o'zimda qolganda edi, men uni ishchilarimga ish haqi sifatida bo'lib berishim yoki o'z ixtiyorimga ko'ra bozorda keyinroq qimmatroq narxga sotishim mumkin edi, lekin bizning gapimizni hokimlik umuman inobatga olmayapti, deydi fermer. Yangiyo'l tumani hokimligi qishloq xo'jaligi bo'limining mutaxassisi Elshod Mirahmedov fermerlarning bug'doyi majburan o'rib olinish holatlari bo'lganini tasdiqlar ekan, bu tadbir davlatdan imtiyozli kredit olib ishlagan va gektardan past ko'rsatkich olgan fermerlarga nisbatan qo'llanilayotganini aytdi. Kontraktatsiya shartnomasini tuzganda, deylik, mana 10 tonna bug'doy topshirish bo'yicha kontraktatsiya shartnomasini 1200 so'mdan imzolagan. И shunga yarasha davlat tomonidan bunga 100% imtiyozli kredit ajratilgan. Endi shartnoma 1200 so'mdan imzolangan, lekin bu 10 tonna bug'doyni topshirsa, bu 41 sentlardan past bo'lgandan keyin davlat topshirgan xarid narxi 980 so'mdan aylanyapti fermerga. Bu avtomatikki 10 tonna bug'doy 9 million 800 ming so'm pul bo'lyapti. Olgan kreditovaniyasini u qoplamayapti. Fermerlar bu narsani tushunmayaptida, ana olgan kreditini to'lash qismini inobatga olmayaptida, o'sha davlat tomonidan bu 100% o'ldi. Yo'q, mana fermerlarimizda, ko'p fermerlarimizda o'zida yeri qoldi. Faqat o'sha kreditdan boyagi 10 tonna bu shartnomasiga-ku, lekin o'sha 10 tonna shartnomasini bajargan bo'lsa ham boyagi 12 ming so'm davlat xarid narxiga yetmagan qismidagi fermerlarni bug'doy o'rildi. Unaqa tuplashmay maqsadli o'rilgani yo'q, deydi Elshod Mirahmedov.